Assalomu alaykum, Sanjar Begus kanali hurmatli obunachilar. Mana bugun haftaning payshanba kuni 25-fevral, bu Surxondaryo viloyati Bog'dod tumani Bog'dod ko'chat bozoridamiz. Xohlasa sizlarga ko'chatlar narxlarini yotib berish harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomizni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz, ekraningiz o'ng tomonda bizga obuna bo'lasiz. Biz har kun yangi kirgizayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Sizlardan iltimos, kanalimiz rivoj uchun qo'llab-quvvatlab, like dumlab tursanglar bo'ldi. Va'da berganimizdek, xudo xolasa mana ko'chatlarimizni narxlarini yotamiz. Shunda ekan biz endi yuroq uchun sevgan boshladik. Hurmatli obunachilar, sevgamizdan boshladik mana xudo xolasa Bog'dod ko'chat bozoridamiz. Hozir boricha sevgi qilib beramiz. Bitta ek, ha, videomiz oxirida oldi don. Bozordiga o'tamiz. Aka, sizdan bilar. O'ringlar necha pulni o'ringlar? O'ringlar 8 ming so'm. 8 ming so'm? Qolma 5 ming so'm. Qanday o'ring bu? Spara o'rik, spara o'rik. Sovuq, o'shancha ozgina qo'lim qaltirayapti, xafa bo'lmaysizlar. Bu nimami? Nok. Nok, nok necha pul? Noklarni bugun sovuq 5 ming qilib beraman. 5 ming sovuqda. Ko'proq olsa necha puldan qilib berasiz? Ulangan tayyor bo'lar e? Tabiiy. Zakkanlikni qosh kerak ekan. Tayyor. Nima chi bu? Semirenko olmalar. Hammasi 5 ming. Hammasi 5 ming, ha? Shoptolingiz bormi yo'qmi? Shoptolim bitta bor. Qanaqa bu? 5 ming qilib beraman. Sut. Ot yo'qmi bu? Yo'q, orqasida. Orqasidagimi? Mana shopta. Ha, u ham 5 ming. Nomeringizni berasizmi? Buni qayerga jo'natyapsiz o'zingiz? Aytavering. Yaxshi. Kiyinglar o'tamiz endi. Bu tomon kimdan bilmaysizmi aka? Sizlardanmi aka? Yo'q. Archalarimiz ko'chaga, mahallaga ekadigan archalarimiz ham mana uylarga ham eksa ham bo'laveradi, gullarimiz ham bor ekan. Archalar necha pul? 10 ming so'm, mana unisi 8 ming. Kichiklari 8 ming, ha? Kichiklari 8 ming. Ko'proq olinadigan bo'lsa necha puldan qilib berasiz? 1000 so'm, 1000 so'm tushib beramiz. 1000 so'm, 1000 so'm tushib berasiz. Gullar ham sizdanmi? Gullar ham bizdan. Gullar uyga eksa bo'laveradi, xudo xolasa. Nima bor dedi? Knijni. Kitob bo'ldi. Nomeringiz berasizmi? Beravering. 91lik. 91lik. 678. 678. 0677. 0677. Uzoqroqqa dastavka qilib berasan desa qilib beraverasizmi? Beraveramiz. Rahmat. Begus. Titlarimizdan. Buni uyga eksa ham bo'laveradimi? Uyga eksa ham bo'laveradi. Mahallaga ko'proq eksa bo'ladi. Ko'chaga chiroyli chiqadi. U shunaqa o'sadimi u? Darvozani oldiga. Darvozani oldilarga. Ishxonalar oldilar. Chiroyli bo'ladi. Chiroyli. Buni anaqa soladimi? Meva ham soladimi? Ey, solmaydi, faqat qora tut soladi. Bu necha puldan aka? 15 ming. 15 ming? Kami bor a? Bor aka. Bir 50 ta 60 ta olaman desa necha puldan qilib berasiz? Har qanday holatga qarab beraman. Biroq ko'chatlardan o'ra, ha? Hozir aka. Archalarda? Ha, archalardan o'ra. O'tamiz aka hozir. Ashu zo'r archalar. Bo'ldi. 1000 so'm, 1000 so'm tushib berasizmi? 12 ming ham beraman. 12 ming qilib berasiz. U ana zo'r ekan. Nomeringizni bering. Nomeringizni. 93. 93lik. 976. 976. 19. 19. 99. 99. Bu tomiri quli qolmagan aka. Yangi. Kecha ko'langani bular. Bo'ldi aka mana. Teraklarimizdan. Katta. Bular ham maydaroqdan. Teraklar necha pul ekan? 5 ming. Aka. O'sha 5 ming, donasi 5 ming? Donasi 5 ming. Qanaqa terak bu? Kaliforniya. Kaliforniyami? Kam bor, 5 ta olasiz. Sizni reklama qilaman aka. Kaliforniya. Terakmiz mana. Bunlar necha pul aka bular? 2 ming. 2 ming dan teraklarimiz. Uzumi bu, uzummi? Sizlardan bular? Uzumlar necha pul? Maydalar 5 ming, 10 mingdan kattalar. Maydalar 5 ming, kattalari 10 mingdan. Bo'ldi, rahmat aka. O, mana shoptoli bor ekan mana. Nektar. Nektar necha puldan bu shoptol aka? Nektar necha puldan? 8 mingdan 2 yillik. 8 mingdan 2 yillik. Tayyor ulangan tayyor bu. Bu chi bu? Hammas Xilolar bu ham anaqasi ham bor ekan. Oltariq. Bu bodom. Qancha ekan? Bodam necha pul? 5 mingdan. Nomeringizni bering aka. 91. 91lik.
698 42 23 rahmat aka. Bo'ldi mana archalarimiz. Archalarimizda mana xudo xolisa archalarimiz. Butun aka bemalol. Bular necha yillik bu aka bu? Necha yillik bular? Qara. Buniki. Archalar aka 2 yillik bular. 2 yillik. Dollar meva soladi dedingizmi hali? Yo'q, aka bu eng zo'ri yo'q aka. Eng zo'ri. Yirik plandan deydi, betini ham o'qiydi. Ya betini olinmaydi, faqat archa olinadi. Faqat archa olinadi. Tomirlari qumi bilangina. Kecha ko'langan aka. Kecha ko'langan. Kecha ko'langan. Nechta dona bor bu yerda aka? Bu yerda endi bo'lsa bir 100 ta bor aka. Pulini ayting endi, puli nechta? Puli 10 mingdan bo'lyapti aka. Qimmat aka, yo'lda qilib bermaysiz. Yo'lida bo'ladi aka. Ko'proq olsa, mana shu hammasini bitta joyga olaman, siz nechta puldan qilib berasiz? Hammasini olsangiz 9000 qilib beramiz. 9000? 1000 so'm tushasiz xolos. Ya mana bu orzanlari ham borda. Qana arzonlar? Bular qanaqa bu? Bular qanaqa bular? Bular shuni maydasi. Maydasi xolosi. Mana ularchi bular. Bulari marjavina bular. Marjavina? Bular sot qanaqa bularni? Bular sasna bular. Sasna tikka o'sib ketaveradi. Tikka o'sib ketaveradi. Mana yondan o'sib ketadigan mashinalarmi? Mana shu mana. Bu shakllar, mana ular mashinalar eng zo'rlari. Ha, buni uyga eksa ham zo'r bo'ladi, chiroy chiqadi. Gulzorlarda nomingizni bering. Nomer yozamiz. Ayting. 99lik. 99lik. 999 999 41 41 85. 85. Ismingiz nima? Ismim Burxonjon. Burxonjon akamizga dastavka qilib berasiz? Dastavka bo'ladi. Bo'ldi, archalarga mana dastavka bo'lsa qilib berishadi. Don mahsulotlariga o'tdik mana. Bu makkani maydalanganimi bu? Vashu. Molga bu? Nechta puli bu? Vashu mayda ekan. 4000 so'm. Qopga 3400 a? Buni sizga sal yirigroqi. Bir xil a? 3400. 3400. Makkacha aka? Makkalar 3 kilosi 10000, 3200. 3 kilosi 10000. Bunisi 3000. 3000. Bug'doy aka? Bug'doy 3 kilosi 10000, 3200. Bunisi 3500. Bunisi 3500, narigisi? 3300. 3300. Arpachi? Rojma bu. 4000 so'm a? 4000. Yana nimangiz bor aka? Bo'ldi. Samadjon. Bo'ldi. Aka aralashma nechta bo'ladi? Assalomu alaykum. 3000. Aralashma 3000. Ko'proq olsa nechta bilan qilib berasiz? Kamyonmi? Buchi nima? Kepek. 2200. 2200. Qayerdiki bu? Qo'qon. Qo'qon. Makka maydoniga nechta bo'ladi sizda? 3500. 3500. Buchi unga o'xshagan. Bu ham 3500. Ona makkasi aka? 2800. 2800. 3000. Moshchi mosh aka, mosh. 6000. Ojiqlar ham aka bu? Nechta pul bu? 4300. Bug'doyimiz 3000. Ona makka bilan og'zuvarlar aralashgani chi? 5 xil bu, omuqda 3500. Qo'lim qaltirayapti sovuqda to'g'risi. Akalar rahmat, bozoringizlar bo'lsin. Qayerdiki bu aka? Toshkent. Nechta pul? 3500. Bu chi? Bu ham shunaqa aka, bunisi 3300. Bu qayerdiki bu? Namangan. Bu 3300. Qayerdiki, Qo'qonmi? Samarqand. Samarqand. Kunjaralarimiz. Aha. Kepek. Nechta pul aka kepek? 2300. 2300. Qayerdiki bu? Qozoq. Bu chi? Bir xil. Serun qan? Arzonroq qilib beraman. Qancha kerak aka? Serun nechta pul aka serun? Nechta pul? Qilishlarmi nimaga? Seruningiz nechta pul? Serunimiz 2700 so'm. 2700. Qayerdiki u? Yo'q, serun nimaniki? Qozoq serun. Qozoqniki. Bu chi mana o'yiz? Bu Vatan qurg'ora. 3200 so'm. 3200. Kunjarachi? 3000. 3000. Qayerdiki u kunjara? Qo'qon. Nargichi? 3400. Namanganmi? Namangan. Namangan 3400. Makka blogerlik qilsangiz, nima deb yozsak chiqadi siz qo'ygan videoga? Hozir aka, makka nechta pul? Makkalar 2900 so'm. 2900 so'm. Ikkalasi ham? Ha. Kunjaralar nechta pul aka sizda? Namangan 3400. Namangan 3400. Samarqand 3300. Samarqand 3300. Qo'qon 3000. Qo'qon 3000. Kepekchi? Kepek 2200. Qo'qon kepegi 2200. Qozoq 2200. Uni Qozoq 2. 2000 qancha dedingiz? 3200. 3200. 3200. Kartoshkalardan olib qo'y. Kartoshkalar nechta pul? Kartoshka 4000. 4000. Qayerdiki bu aka? Namangan. Namangan 4000 kartoshka. Rahmat, bozoringizlar bo'lsin. Biz aralashmaymiz. 3500 ekan. Nech xil bor aka bu yerda? 7 xil bor. 7 xil. 3500. Hammasidan bor ekan. Bu chi makka bilan bug'doy aralashgan aka? Hozir
3000 so'm. Rahmat, bozoringizga bersin. Jug'ali necha pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Necha pul? 7000. Oq jug'alichi? 6000 sotilyapti. Oq jug'ali 5000. Oq jug'ali 5000 a? Mana o'zini nima bu? Sulu. Sulu necha pul bu? 4000. 4000 so'm. Mana omuq deysizchi? 2500. 2500. Makkaga? Bo'ladi. Bo'ldi, aralashmadim. Bo'lyapti. Turidan. Necha pul bular? 2500 so'm. 3,5 ming mana. Mana boshqalar 2 3 mana emas, uni ham bunaqa. Uni ham 3,5 ming mi? Ha, 3,5. Dastavka qilib berasizmi yaqin o'tdagi? Nomingizni ayting. 91lik. 91lik. 150lik. 150lik. 1290. 1290 ha? Ha, vodiy bo'ladi. Vodiy bo'ladi, dastavka bor. Bu chi bedavrug'i? Bedavrug'i 32 ming. 32 ming? Ko'proq olsa yo'lda qilib berasizmi? Kami bor. Kami bor. Rahmat.